Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli yurtdoshlarimiz. 8-may sanasidagi tabriklarimiz davom etadi. Ayni paytda Qattiqo'rg'on tuman Jarosh qishlog'idamiz. Maryam onamizni tug'ilgan kunlari bilan tabriklaymiz. Hamroqul buvamizni tug'ilgan kunlari bilan tabriklaymiz. Bayramingiz muborak bo'lsin. Barcha farzandlar nomidan xonadonlarga xursandchilik ulashamiz va go'zal hadiyalarni yetkazib qo'yamiz. O'ylaymizki, xursand bo'ladilar. Shaxsiy bayramlaringiz muborak bo'lsin. Biz boshladik. Barchalaringizga assalomu alaykum deymiz. Ayyomingizlar muborak bo'lsin, tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Hamroqul bo'la, tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Yaqinda kirib kelyotgan Maryam ona tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Bugun barcha farzandlaringiz niyat qilgan ekanlar, onajonimizni, otajonimizni bir xursand qilishlik istagimiz bor. Otam, onam 4 ta farzandni dunyoga keltirib, bekamko'z tarbiya qildilar. Voy yetkizlar, hammamizni uyli, joyli, hunarli, ilmli qildilar. Endi eng yaxshilariga munosibdir. Birinchi o'rinda Aziz akam telefon qilgan bo'lar, onajonimni tug'ilgan kunlari yaqin kunlarda imkon bo'lsa bir borib xonadonimizga onamni, otamni xursand qilib kelsangiz, dunyodagi eng chiroyli guldastalarni taqdim etsangiz. Onajonimni yaqin kunlarda o'zim borib ko'rib keldim-u, lekin bugun shaxsiy bayramlarida, tug'ilgan kunlarida yonlarida bo'lolmayapman. Agarda yonlarida bo'lganimda bir dasta gul bilan bag'rimga bosib onajon Otajon, bergan tarbiyangiz uchun ming rahmat degan so'zlarni aytgan bo'lardim. Bugun hayot tashrifi deyapmiz, musofir yurtlarda yuribmiz. Uy qilishimiz kerak, joy qilishimiz kerak deya. Bugun barcha xonadonimizdagi aziz mehmonlarga bizning sog'inchli salomimizni yetkazib qo'ying. Ukajonim Shohrat nomlaridan hamda singillarimiz Shahnoza hamda Zarabonlardan hamma-hammalar nomidan bugun dadajonimni, ayjonimni xursand qiling. Dadajonim, ayjonim baxtimizga sog' bo'lsinlar. Dunyo turguncha tursinlar. Qancha xizmatlarini qilsam ham bir kunlik allalarimni qarzimni uzolmayman. Chunki tunlari bedor bo'lib, aytgan allalari og'zlarda chaynab turgan halol lokmani bolamga deb ilinganlari hal ham ko'zimdan ketmaydi. Tug'ilgan kunlarimiz kelganda o'g'lim barakol jo'ralaringni chaqir, bir tug'ilgan kun qilib beraylik. Qizlarim bordig'amalaringni chaqir. O'g'limlarim jo'rasidan kam bo'lmasin, qizlarim dugonasidan kam bo'lmasin deya hamisha o'zlari yemay yedirdilar, o'zlari kiymay kiydirdilar, bolam, bolam, bolam deb yashab umrlari gulday davrlarni o'tganini ham sezmadilar. Otamni, onamni peshonalariga ajin, sochlariga qor qurovlar tushyapti. Bu qor qurovlarda, bu ajinlarda biz farzandlarni aybu xatolarimiz bo'lsa, bugun shunaqa ulug' ayyom kunlarida, shaxsiy bayramlarida dadajon Ayajon biz farzandlarni kechiring deya o'z uzrlarini so'rayaptilar. Alloh nasib etsin, kuch-quvvat bersin, davlat bersin,
yaratandan utunup soruyapmız. Çoğuli üç oylarını kılıp Allah davlat versin. Bana canımını, ay canımını tabilerge en yakşı maşinelerini mindirip koyayım. Allah nasip etsin. Mükemmel bir gelikte yelkelerimizi kurtarıp Baytullahlarını ziyaret kılıp Hoca ota, hoca ona bugün kullarını görüştük. En ağlı vaktimiz. Otam, onam hoca buldu diye ilgi halkı ihsan dasturxonlarını yazışlık nasip etsin. Vaktimde sağ olsunlar, aman olsunlar. Bugün dadacan, ayıcan, tuğulgen kullarınızı mübarek olsun. Bergen terbiyeleriniz için min rahmet diye dünyadaki en çoğulü güldaslarını farzandarız namıdan Nabiyercollarınızdan kabul kovalasız. Merhamet kılamız çoğuli musiklar sadası olsun da dünyadaki en çoğuli güldasılar onu canımızga. Merhamet. Karseylerle kullak duyamayız karseylerle. Bayram ile mübarek olsun. Malu davlat mı topgeysan ota olay. Karsa gelip ötürsün bayram ile mübarek olsun. Opa singillerimiz benim olan 200 yardan bu tabrikle bu işiyle mümkün. Yine yok gavham durdanın topulmaydı. Senin mehrin ular küngül turda sakla geyler kim. Bulardan başka bravda bu kaşanayın topulmaydı. Malu davlanı top geysen ota onayın topulmaydı. Kim bundayın ayıp gavhar durdanayın topulmaydı. Senin mihrin ular küngül turda sakla geyler kim? Kardeşler, kardeşler, bir mağar tabiyle bu işiyle mümkün. Ayamiler mübareği bütün konudalarınızdan yakışıklar, bir arşını tablar fark etmesin. Malu davlat mı topgeysen, ota onayın topulmaydı. Kim bundan ayak gavhar, durdanın topulmaydı. Bugün ulug'ayo kunlarda otamizni, onamizni xursand qilamiz deya barcha farzandlar, kelinlar, kuyovlar, nabirajonlar, barcha-barchalari bugun sizlarni qutlab turibdilar. Xonadoningizga tashrif buyurgan hamma mehmonlar bugun sizlarni xursand qilish uchun tashrif buyurganlar. Ayomilar muborak bo'lsin.
shaxsiy bayramlaringiz, tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Bugun sizlarni quvontiradigan, sizlarni suyuntiradigan fursatlar. Otamni, onamni shodligi biz uchun bir jahon, bizni yerdan topib olgan boyliklarimiz, jannatlarimiz deya bugun barcha farzandlar sizlarni quvonganlaringizni ko'rib xursand bo'lib turibdilar. Ota-onamga ming rahmat. Dunyo turguncha tursinlar. Hech ham xasta bo'lmasinlar, bemor bo'lmasinlar. Ko'nglimiz obi samzami, qalbimiz marhami, farishtamiz onamiz, oilamiz qo'rg'oni ustuni, davlatimiz otamiz. Otajonim nihoyatda kamtarin inson, biror marta obro' mansabga, mol dunyoga intilmadilar. Bolam, bolam, bolam to'q yashasin, halol yursin deb mehnat qildilar. Onajonimiz bor mehrlarini, muhabbatlarini biz farzandlarga berdilar. Farzand tarbiyasi yetmaganda yana eldi xalqni koriga yarab bir umr davlat tashkilotlarida ishladilar. Otam, onam baxtimizga sog' bo'lsinlar. Dunyo turguncha tursinlar. Bizni boyliklarimiz, davlatlarimiz, gulu rayhonlarimiz. Quvonsak hammadan ko'proq quvonadigan ota-onamiz. Xafa bo'lganimizda hammadan ko'proq kuyunadigan ota-onamiz. Bugun shunaqa chiroyli kunlarda niyatlarimiz bitta, otamni, onamni duolarini olishlik, hamda xonadonlariga bir chiroyli bayram qilib berishlik deya xursand bo'lib o'tiribdilar. Albatta sizlarning xursandchiliklaringiz kerak. Endi barcha aziz mehmonjonlardan iltimos qilamiz, opajonlar, onajonimiz qo'llaridan guldastalarni olib qo'yasizlar. Sizlar uchun maxsus o'zbek konsertining yorqin yulduzlari tomonidan kuylangan ajoyib kuy qo'shiqlarini armog'on etamiz. Barcha opa-singillarimiz davr raqslariga taklif etamiz. Hali dasturimiz davomida kutilgan hamda kutilmagan sovg'alar, surprizlar juda ko'p. Marhamat qilamiz. Chiroyli qarsaklar bilan birgalikda. Marhamat, shoq-shoq qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Opa-singillarimiz marhamat. Amma jolla qora jolla marhamat birgalikda. Dilbar qulimda sozi, harmonasindan ozi. Noz uzra ishq rozi, ko'z qulim kuylar, chirtib tavon kuylar. Noz uzra ishq rozi, ko'z qulim kuylar, chirtib tavon kuylar. Aha aha hey aha hey İbi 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 İbi
sabır kasası nazindendi sanam can. Sen uzun farişteyim onu izledim sanam can. Sen adı sabır kasası nazindendi sanam can. Yapamama bilmedin sanam can. Cefa mekan kılmadın sanam can. Yapamama bilmedin sanam can. Cefa mekan kılmadın sanam can. Sana koşayım kalamaz sanam can. Ara bulma selam o halam can. Sana koşayım kalamaz sanam can. Bu canımızga atalgan sovg'alari deb dadajonisi berib yuborgan ekan. Maryam xola. Umringiz uzoq bo'lsin. Dadajonisi berib yuborgan ekan. Qanaqa sovg'aligini biz ham bilmaymiz. Mirjalolga berib yuborgan ekan. Hozir Mirjalol unamga sovg'am bor, dadam berib yuborganlar deyaptilar. Bitta qarsich olib qo'ysanglar, marhamat topshirib qo'yasiz. Tilla uzuklarni niyat qilib onajonlarga beryaptilar. Qarsichlar bo'lib tursin, qarsichlar bayramingiz muborak bo'lsin. Bu böyle uzak olsun. Az az nöbet gelir, nöbet gelir. Şaşır beni. Hamra koltuğa, Maryam hola. Hayatta insan boy gitken sonra otasını, onasını kadar yetişti organarken. Uzumuz ota bulup otamız kadarını bilgende, ona bulup onamız mihrin sezgende, oh otama, onama doğramız. Ko'rkam shaharlarni ko'ramiz, musofir yurtlarda to'kin dasturxonlar, atrofimizda yorug' do'stlar. Lekin inson otasini, onasini sog'inganda telefonlardan suratini qidirib yig'lab ham bo'ladi. Hayotda shulari. Onani mehridek, otani mehridek mehr topolmaymiz. Bu otda. Bugun hayotda obro', mansab, mol, dunyo topamiz. Barchasi kimni? Otamizni, onamizni soyasi ostida. Ota-onamiz erta tonglar joy namozlar ustida qiblaga qarab yoki bo'lmasa dasturxonlar boshida taomlar qarshisida duolarini ochib, "Yo Rabbim, farzandlarimni omadini, baxtini ber" deya aytgan so'zlari ijla. Har ishimiz, balki kuchimiz yetar, yetmas, aqlimiz yetar, yetmas bilmadim, lekin har ishimiz omadli, baxtli, barokatli yakun topadi. Bunga sababchi bo'lgan insonlarimiz, padar buzurkvorimiz hamda validaye muhtaramiz. Ruxsat bersangiz akajonlarimiz, opajonlarimiz nomidan ushbu she'rni sizlar nishonlaringizga o'qib beraman. Toyiga oqsida gulchambar sochib, qalbiga shodlikdan qo'rg'on quraman. Hayotida yangi sahifa ochib, ota-onamni eng baxtli inson qilaman. Yuragi dard, alam tuymaydi sira.
ko'ngliga armon suv qo'ymaydi sira. Dunyodagi barcha insondan ko'ra ota-onamni eng baxtli inson qilaman. Quvonch elchilari turar yo'l bo'ylab. Yuragim tubiga mehrni joylab, hammadan ham ko'proq asrab, avaylab ota-onamni eng baxtli inson qilaman. Tunda ham qalbida tinmaydi quyosh. Ko'zga qayg'udan kelmasdan yosh, hayotidan men uchun eng yaqin sirdosh. Ota-onamni eng baxtli inson qilaman. Sochlarim yuqulavay tursunda qirov. Yelkamga opichib bo'lib toy ulov, gaplarimga balki ishonmas birov. Ota-onamni eng baxtli inson qilaman. Odamlar oldida qaddim tutibdik. Tashvish, musibatlar bo'lmasdan yuk. Kim ko'rsa dunyoda havas qilgudek. Ota-onamni eng baxtli inson qilaman. Orzular ro'yobi uzun oqmasa. Omadli kunlarim meni yo'qlasa, nasib etsa bir kun Alloh xohlasa, ota-onamni eng baxtli inson qilaman. Bugun baxtimizga otamiz, onamiz sog' omon bo'lsin deya barcha farzandlar, kelinlar, kuyovlar hammalari sizlarni tabriklaydi. Ota-onasini yaxshi ko'rganlar bitta chiroyli qarshi chol qo'yamiz. Hamroqova, Maryam ona halga sovg'alarimiz juda ko'p. Farzandlarning niyatlari bittaki, mana shunaqa chiroyli kunlarni tashkil etishdan maqsadlari shu boshimizdan chakka o'tib, qishli qahraton chillasida pechkalarni qalab chiqqan ota-onam, ignalardagi liboslarni yechib, bolam sovqotmagan bizni igniga bilgan ota-onamiz. Maktab paytlari injiqlik qilganmiz. Juram yangi libos olibdi. Dugonamni yangi palto olib. Ona olib bermasa deb yer tepib yig'lagan fursatlarimiz bo'lgan. Endi dunyo chaqbaraga aylanib kelyapti. Xudo davlat bergan ekan, ota-onamiz davramizni to'rda tursinlar. Endi biz ishlaylik. Ota-onam davralarini to'rda tursinlar, duo qilib tursinlar. Bugun maqsadimiz bittaki, barchamizni otamni, onamni rizoligini olish, ko'ngillarga yo'l topishlik deya niyat qilganlar. Mikrofonlarni havola etaman o'zlaringizga. Imkon bo'lsa, Hamroqul tog'a, onajonimizni tug'ilgan kunlari bilan, shaxsiy bayramlar bilan tabriklab qo'yasiz. Maryam ona, umr yo'ldoshingizni, jufti halolingizni tabriklab qo'yasiz. Qolaversa, xonadoningizga tashrif buyurgan mehmonlarga, farzandlarga, nabiralarga duodek aziz bo'lgan hikmatli so'zlaringizni birgalikda tinglashga tayyormiz. Marhamat. Rahmat. Orfaga. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana shunchalik izzatni qilib kelgan ekansizlar. Hammalaringizga, xonadonlaringizga shunday yanob tursin. Ballaringizni huzurini ko'ringlar. Mana bizlar to'rt farzandni voyaga yetkizdik. Uyli joyli qildik. Endi loyimni biror narsa ekan, mana bular safarda. Bizlar mana shuncha yil turmush qurib, hech bir oilada ana qilganimiz yo'q, kamchilik qilganimiz yo'q. Man Allohga behisob shukrki, shu insonni shu anavda Xudoyim menga loyiq ko'rgan ekan. Bu yoshlarni ko'pini ko'raversin, navralarini huzurini ko'rsin, bolalarini baxtini ko'rsin. Doim baxtimga, bolalarini baxtiga sog'-salomat bo'lsin. Tug'ilgan kuningiz bilan. Assalomu alaykum, hurmatli aziz mehmonlarim, bolalarim, qarindoshlarim, ishchilarim, hammalaringizga katta rahmat, opajonlarim. Hozir shunchalar bir unutamanki, bolalarim yonimda bo'lganda baribir boshqacha bo'lardi. Shu kunlarga yetkazganiga ming shukrlar aytaman Xudoyimga. Baxtimga hammasi omon bo'lsin. Shu mehnatlarimizni qadriga yetib bilibdi. Rahmat, sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Eson-omon mana uylariga kelib kelgan bo'lsin uylariga, bolalariga. Sizga mingdan ming shukrlar aytaman. Meni shunday kunlarga yetkazganingizga shukr. Meni to'g'ri tushunib, shu kamollarga yetkazganingizga shukr. Rahmat sizga, tug'ilgan kuningiz yaqin. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Uzoq umr ko'ring, baxtli bo'ling. Bolalar baxtini ko'raylik birgalikda. Hammalaringizga rahmat. Sog'-salomat bo'lingizlar. Ixtiyorjon, birinchi o'rinda sizga rahmat. Shunday anularni tashkil qilibsiz, rahmat sizga.
Kudularım diyeyim, hamma gel, apalarım gel. Ben kaynapalarım hem yanımda bir de. Bunlar diyeyim, rahmet eylemem. Hem işe sağ olsun, salamet olsun. Rahmet, hamalarım. Bayram yine mübarek olsun. Konu doları falan yakışık kullanlar gitmesin. Azakam bilan Shuhrat akamga rahmat aytdik. Aytmaganlarda kelib xizmat qilmasdik. Umringiz uzoq bo'lsin. Endi shirindan shakar nabirajonlaringizga ham tabrik so'zlari bor bilaman. Endi yomon ko'radiganlar qo'y ko'tarsin. Hammalaringiz yaxshi ko'rasizlar. Tug'ilgan kuningiz nima sovg'a olib keldinglar? Qani yaxshi ko'rgandagi sovg'a olib kel. Qani sovg'a? Dar o'zimi sovg'ada. Sovg'a berib bo'ldinglarmi? Mikrofonlarni beraman endi. Yaxshi ko'rsanglar, yaxshi ko'rishlaringizni aytinglar. Agar xafa bo'lgan bo'lsanglar, xafalaringizni aytinglar. Mikrofonlarni beramiz. Marhamat. Marhamat. Kimdan boshlaymiz? Kattasidan boshlaymiz-da, kattasidan boshlaymiz. Marhamat. Assalomu alaykum, kelgan hammaga. Onajon sizni tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Uzoqdagi dadamni, amakimni, barchalarining nomlaridan sizni tabriklayman. Sizni yaxshi ko'raman onajon. Otajon sizni ham kirib kelayotgan tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman. Baxtimiz bo'ling. Bizani, ota-onamni, amakim, ammalarimni baxtiga doim sog' bo'ling. Har doim shunaqa tadbirlarda boshimizda bo'lishlaringiz nasib qilsa. Sizlarni juda yaxshi ko'raman. Sizga she'r bo'ldi. Zimmangizda og'ir ro'zg'or tashvishi. Tugarmadi bu dunyo ishi. Har doim ko'nglimning shudir xohishi. Buvi, yelkamga mining, hajga boramiz. Bo'ylarim cho'zilib, ulg'aydim men ham. Haliyam siz uchun murg'ak yudakman. Ayting bu kunlarni kutmaydi kim ham. Buvi, yelkamga chiqing, hajga boramiz. Duolar qildingiz, bo'ldi ijobat. Daryo mehringizga hayron qolaman. Mehribonim bobom, bering ijozat. Bobo yelkamga mining, hajga boramiz. Umringiz uzun bo'lsin, bo'lsin ziyoda. Ayting ko'nglingizni qanday olamiz? Ayting bobo axir qanday bo'lamiz? Bobo yelkamga mining, hajga boramiz. Davom etamiz. Kim tabriklab qo'yadi? Abdullajonmi, Mirjalolmi, Muqaddasmi, kimdan boshlaymiz? Onajon, otajon, sizlarni tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman. Millaga kiring. Bizani, dadamni, amakimni, ammamlarni baxtlariga sog' bo'ling. Bu yilgi tug'ilgan kunlaringizga ham birga o'tkazaylik. Ilohim, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Sizlarni hajga boshlagi yetqizsin Xudoyim. Qarsaychol turamiz qarsay, bayramlar muborak bo'lsin. Ibrohimjondan eshitamizmi, marhamat. Onam bilan otamlar tug'ilgan kunlari bilan tabriklayman. Bu yillarga ham ko'raylik tug'ilgan kunlaringizni. To'ylarimizni ham ko'ring. Onajon, otajon, sizni dadamlar, ayamlar, hammamiz nomimizni tabriklayman. Sizga aytib she'r aytmoqchi edim. So'ramayman sendan ko'p ko'z yuzlaridan olma nur, yo Allohim eshit xo'p, bugun bo'lmasin betob ko'zlaridan olma nur, farishtami yoki xur, farishtami yoki xur. Bayramingiz muborak bo'lsin. Otajonimiz, onajonimiz tabriklay o'qiyaptimi? Sizga bir pachka dollar olib kelsa ham, lekin bularni tabrikcha o'tmaydi. Umringiz uzoq bo'lsin. Muqaddasdan eshitamiz endi. Tayyorgarlik ko'rib turibdi, marhamat. Otajon, onajon tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman. Yuzlarga kiring, bizani, dadamlarni baxtiga sog' bo'lib yuring. Men sizlarni yaxshi ko'raman. Sizlarga atab shiriyotlaganman. Boshimizda toj bo'ling, yonimizda bor bo'ling. Mehribon bobojonim, jonajon buvijonim, duo qiling har doim. Oq yo'l tiling bizlarga. Mehribon bobojonim, jonajon buvijonim.
Endi Mirjalol polvondan eshitamiz, sovg'alarini berdilar. Endi tabrik so'zlarini ham eshitamiz birgalikda. Onajon, otajon, tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman. Yuzlarga kiring, baxtimizga sog' bo'ling. Bizning to'ylarimizda kulib yuring. Sizlarni yaxshi ko'raman. Dadam bilan meni sog'am bor. Şer et atagan ben sizlere. Bu canım mehribanım, siz borsuzki kalbim. Bak daim yaşına verin, baktığımızda sağ bulun. İkti yüzlerden okuyun. Valla değil. Davam etmemiz mi ama? Una hamro vasilan bak sizlar tug'ilgan kunlaringizdan tabriklayman. Bizning baxtimizga sog' bo'ling, yuzlarga kiring. Baxtingiz umringiz uzoq bo'lsin. Yonimizda kulib yuring. To'ylarimizga, yangi uylarimizga ko'chib borganimizda o'zimiz ham yonimizda doim kulib yuring. Qamol qizdan eshitamiz. Marhamat. Ulgatmayla. Nechiga kiryapsiz? 7-ga. Maktabga boryapsizmi? Endi. Endimi? Bitta savol beraman, faqat to'g'risini ayting. Bobojonni yaxshi ko'rasizmi, buvijonimni? Faqat to'g'risini ayting. Bobojon. Bobojonni yaxshi ko'radilar va pensiyadan beradilar, buni haqiqat. Bolalar ham gapirmaydi. Kamola qiz, katta bo'lib plus ko'p bola bo'lib ketsa, plus ko'p bola bo'lib ketsa Bobojon bilan buvijonga nima sovg'a berasiz? O'rgatmaydi. Sizlardan ham so'rayman hozir. Tomonli qiz, plus ko'p bola bo'lib ketsa, katta bo'lib, bobojon bilan buvijonni tug'ilgan kunlariga nima sovg'a qilasiz? Achki sovg'a qilar ekanlar. Ko'zlaringizni to'ri bo'layapsizlar. Qalbingizni qo'ri bo'layapsizlar. Qarsa cho'ringlar bunoqa so'zlar qarsa cho'masa iloji yo'q. Xo'p. Mirjalol, siz nima sovg'a qilasiz? Katta bo'lib plus ko'p bo'lib ketsa. Unam bilan otamni hajiga jo'nam. Qarsa cho'l qo'yam. Siz nima sovg'a qilasiz? Men pulim ko'p bo'lsa, katta bo'lsam hammaga otamni, unam buvimga achki, agar ko'zi oxira bo'lsa achki hamma narsa beraman. Qarsajon, siz nima sovg'a qilasiz? Men otam bilan unamni haj safariga boraman, Makka, Madinalarga boraman, aylantiraman. Niyatlangiz. Moshina olib beraman. Qanaqa moshina? Qaysi zo'r bo'lsa o'shasi. Ya to'g'risini ayting, mana yaqinlar tabrigini kadrlar lekin uchmaydi. Va'da. Albatta olib beraman. Qanaqa mashina? Otini ayting. Mercedes-Benz olib beraman. Mercedes-Benz. Hamro bo'la. Endi Abdullajon katta bo'lib Mercedes olib bergancha qarib qo'ymaysiz. Mashinani haydashingiz kerak. Va'da. 5 tashi. Malades. Muqaddas qiz nima olib beradilar? Unam bilan otamga haj va umraga bilet olib beraman. Yana nima olib berasiz? Otam bilan unamga mashina olib beraman. Mana ikkita mashina bo'ldi ikkolaringizga. Ibrohimjon nima sovg'a olib beradilar? Men unam bilan otamlarga haj safariga ikkita bilet olib beraman. Keyin Gentra avtoman biletni otamlarga olib beraman. Unamlar haydab yuradilar. Qarsak javob qo'yamiz, Shahnoz opa. Gap lekin, yana Gentra olib bergandan keyin meniki demang. Bu bobosi bilan buvisiga deyapti. Men bularni hammasini va'dasini oldim.
Yoshaniga inshaalloh nasib bo'lsa ijobat bo'ladi. Shuncha amin deb turibdi. Ilohim umringizga uzoq tanjonlar sog' bo'lsin. Bayramingiz muborak bo'lsin. Ilohim hoji ota, hojona bo'lgan kunlaringizga ham ehson dasturxonlarni yozganlaringizga ham hamma mehmonlar kelib sizlarni tabriklashlik nasib etsin. Navbatdagi sovg'alarni qabul qilib olasizlar. Bayram tortlari tug'ilgan kun tortlari. Gundiroz qarsa kelaman birgalikda topshirib qo'yamiz. Tabriklaymiz. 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 Bunda bo'lsa endi yaqinroq kelasizlar, to'rt kishi marosimga kerak bo'ladigan anjomlarni olib kelasiz. Ney sinovlardan o'tgan bu, ney sabrlardan o'tgan bu. Shukronalarim ayta ayta mehrga yuz tutgan baxt bu. Barchalaringizga Alloh kayfiyat tilaymiz. Tortlarni sal chekaroq qo'yib qo'yamiz. Hammani baxtli oilamizda shoq-shoq qo'shiqlarga davra raqslariga taklif etamiz. Oh,
tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Hamisha xonadonlarsan baxt, omad, quvonch hech qachon tark etmasin. Farishtalar nur sochib tursin. Farzandlarni, nabiralarni baxtini, kamolini ko'rib hoji ota, hoji ona bo'lib yurishlik, shu elni xalqning hurmatida, izzatida yurishlik nasib ro'zi aylasin. Musofir yurtda yurgan vatandoshlarimizni yaratgan Robbim o'z panohida asrasin. Shular qatorida sizni farzandlaringizni ham. Demakki orzu xolaslar bilan ketgan bo'lsalar, murodu maqsadlariga yetsinlar. Kirib uylar qilsinlar, to'ylar qilsinlar, otasini, onasini xursand qilishda davom etaversin. Azizlar, xonadonlarda bo'lgan xursandchilik ayyomlarini ijtimoiy tarmoqlarimizdan kuzatib borishlaringiz mumkin. Yaqinlar tabrigi sahifalari ishlab turibdi. Kuni ertaga internetda YouTube, Instagram, Telegram, Facebook kanallarida yaqinlar tabrigi yozsanglar YouTube chiqadi va to'liq variantdagi videorolikni ko'rishlaringiz mumkin. Bezovta qilgan bo'lsak, ming bor uzr. Bayramlarni yaxshi o'tkazinglar, sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Rahmat hammalaringizga, omon bo'linglar. Biklar bobom biklasin, Qodir Alloh ko'rlasin, bizga kelgan baloni shayton olib yig'lasin. Madinaga Muhammad uchar qizga rahmat, amin deb kun ko'targanlarga yetti pushtiga rahmat. Hamrov va una bizdan vaqt tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman. Bizdan baxtimizga sog' bo'ling. Yonimizda kulib yuring. Yuzga kiring. Baribir umringiz uzoq-uzoq bo'lsin. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Allohu akbar. Rahmat.